uyqusizlikka ham, bosh og'riqqa ham, holsizlanishga ham, oyoq og'riq, bel og'riqqa ham duma yog'li simishkani tavsiya qilaman. Qadrdonlar, Istanbul marketga kelganmiz. Qarshi shahar Istanbul market. Nima demoqchiman? Uyqusizlik deganimdan gapi sababi 24 soat ishlaydigan magazinga kelganmiz. Ash duma yog'li simishkamiz mavjud o'rtoqlar. Kelib, hozir ichkariga ko'rib ko'rsatamasizlar. O'rtoqlar, Istanbul marketga kelasizlarda, Kalbasaratni oldiga kelib, ukajonim 10 minglik duma yog'li simishkadan qo'yib, shash bilan qo'rqmasdan aytaveringlar, men 100% javob beraman, kalbasadan shirin bu simishka. O'rtoqlar, ta'mi, sifati a'lo darajada. Yana aytib o'tganim, aeroportga Istanbul marketning ikkinchi filiali bor. Qarshi shahar aeroportga borasizlar, Istanbul marketga xuddi shunday polkamiz, tuzli, tuzsiz simishkalarimiz tayyor turibdi sizlarni kutib. Kelib cho'qib bersanglar bo'ldi. Ketgan bay o'zlaring to'xtata olmaydi. Inson qadrini so'zlay bilsang, so'z yaxshi. Kamchiliging ko'ray bilsang, ko'z yaxshi. Gar adashib toyib ketsang yo'lingdan, to'g'ri yo'lga boshladuvchi do'st yaxshi. Chin do'st bo'lsa, xiyonatga o'rin yo'q. Yashirincha kishi bilmas siring yo'q. Uzoq yo'lga chiqsang yoningda do'sting bo'lsa, har narsadan ko'ngil to'q. Do'stim deyman, har xil so'zni so'zlama. Do'st oldida bo'lma ikkiyuzlama. Do'st hayotni bezab turuvchi naqshi, boshing omon saqlaguvchi do'st yaxshi.